Va nihoyat Nasafdan uzoq kutilgan transfer. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Rasman Qo'qon 1912 futbolchisi Javohir Siddiqov Nasaf klubiga o'tdi. Javohir Siddiqovni Nasaf klubidagi o'yinlariga ham omad tilab qolamiz. Rasman Shohruz Norxonov Navbahor futbolchisi Namangan viloyat hokimi Shavkat Abdurazoqov jamoaning navbatdagi transferini tanishtirdi. Rasman Navbahor 9 futbolchi bilan xayrlashganini e'lon qildi. Bosh murabbiy Samuel Babayan, Stanislav Andreyev va yana 8 o'yinchi bilan xayrlashdi. Rasman xorvatiyalik futbolchi Shimer Jujul Lokomotiv futbolchisi yangi mavsumda o'z oldiga Superligaga qaytish vazifasini qo'ygan va buning uchun jiddiy tayyorgarlik olib borayotgan Lokomotiv o'z tarkibini yana bir legionerni qo'shib oldi. Lokomotiv klubi o'z tarkibini kuchaytirishda davom etadi. Rasman Marat Mikmayev Lokomotiv futbolchisi. Rasman AGMK Anzur Ismoilov bilan shartnomasini yana 1 yilga uzaytirdi. Anzur yangi mavsumni ham AGMKda o'tkazadi. Eslatib o'tamiz, bizning legionerimiz Jaloliddin Masharipov Saudiya Arabiston chempionati 12-chi turida Al-Nasr Altayni o'z uyida qabul qiladi. O'yin Toshkent vaqti bilan 20:00 ga belgilangan. Hozircha sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Ko'rishguncha.